ahamiyat berganmisiz? Telefoningiz oldingizda turgan paytda nimadir haqida ko'p gapirib yuborsangiz, ana shu narsani reklamasi keyin sizga chiqib keladi. Masalan, ko'ylak haqida gapirsangiz, ko'ylakni reklamasi chiqib keladi. Yoki uy sotib olmoqchi bo'lganingiz haqida gapirsangiz, uylarni reklamasi chiqib keladi. Bu degani, telefonimiz bizani eshitib turadimi? Va eng muhimi, bizni doim nazorat qilib turishadimi? Bugungi videoda 21 asrda hamma bilishi kerak bo'lgan savollarga javob beramiz. Telegramni kimlardir bemalol ochib tekshira olishadimi? Bizni qanday nazorat qilishadi va bundan bekinib bo'ladimi? Qanday qilib 3 yil oldin mana shu bugungi sanada borib kelgan joylaringizni ko'rish mumkin? Kameralar turi ulardan qochib bo'lmaydigan darajagacha rivojlanib ketganmi? Xitoyda nega antiutopiya ro'y berib bo'lgan va sizni klaviaturada yozayotgan tezligingiz bo'yicha shaxsingizni aniqlab, sizni topib olish mumkinmi? Va eng asosiysi, mana shularni hammasidan qanday qilib himoyalanish mumkin? Xullas, salom. Bu Technoplov, men Sadulla Abdullayevman. Faris! Boss! Birinchidan, ha, telegramingizni o'qish mumkin. Telegram botlar orqali. Agarda masalan Telegram botini guruhingizga qo'shib qo'ysangiz, haligi o'yin o'ynash uchun qo'shishadi-ku botlarni, yoki masalan odamlar havola yuvirmasligi uchun havolalarni blok qiladigan botlar. Ana shunaqa botlarni agarda guruhingizga Telegramda qo'shib qo'ysangiz, u sizni barcha ana shu guruhda yozishayotgan gaplaringizni o'qiya oladi va mana shu botni yaratgan odam ham mana shu gaplarga do'st tupi bo'ladi. Xossiz o'ylashingiz mumkin, buni endi hakkerlar yoki qanaqadir yuqori darajali programmistlar qila olsa kerak deb o'ylashingiz mumkin. Aslida yo'q, aslida mana shu ish juda ham arzonga tushishi mumkin. GitHubda yoki internetning boshqa burchaklarida siz tayyor botlarning kodlarini yoki botlarni o'zini yuklab olishingiz mumkin yoki 5-50 dollarga mana shu botni yasab beradigan mutaxassisni olishingiz mumkin. O'zingiz o'ylab ko'ring, balki qaysidir katta Telegram kanalining guruhida siz o'z fikringizni tez-tez bildirib turarsiz. Ana shunday guruhlarda aytganimdek, ko'pincha havolalarni yuborganni ruxsat bermaydigan botlar bor. Hattoki bizning Technoplov Telegram kanalimizda ham mana shunday bot bor va bo'lishi mumkinki, siz u yerda yozgan narsalaringizni u saqlab ketadi. Endi biz u yerda xavfli narsalarni muhokama qilmaymiz hech qachon yoki jinoyatkorona narsalarni muhokama qilmaymiz. O'shanga qo'rqmasdan o'rnatib qo'yaverganmiz. Mayli, guruhdagi narsalarni o'qiyversin. U yerda ko'pincha joy shaxsiy narsalarni yozmaymiz. Lekin shaxsiy yozmalarni o'qiya oladimi Telegram botlar? Ochiq manbalarda Telegram botlar faqatgina guruhdagi narsalarni o'qiya olish haqida ma'lumot bor. Shaxsiy yozishmalarni o'qiya olmaydi deb yozilgan. Nega unaqa? Chunki birinchidan shaxsiy yozishmaga botni qo'shib qo'ya olmaysiz va botlarda shaxsiy yozishmalarni o'qigani o'zi haqqi yo'q. Ammo kim biladi? Internetda ba'zi odamlar ularning shaxsiy yozishmalarini uchinchi shaxslar bemalol o'qiy olgani haqida dalolat berishgan. Ammo bu haqida ochiq manbalarda hech qanday ma'lumot yo'q. Ya'ni ushbu usulni amalga oshirish haqida hech qanday ma'lumot yo'q. Odamlar dalolat bergan haqida ma'lumot bor. Xo'p, mayli. Hammamiz hech bo'lmasa bir marta o'zimizga bitta savolni berganmiz. Bizni mana shu kinolardagi istalgan joydan, istalgan paytdan topib olish uchun qandaydir super texnologiyalar mavjudmi? To'g'risini aytsam, aslida biz haqimizda barcha ma'lumotni yig'ib olish uchun yoki topib olish uchun ja super texnologiyalar kerak emas. Men hattoki o'zim haqidagi mana shu josuslik usullari bilan terib olgan ma'lumotlarni internetdan yuklab olishim mumkin. Aniqrog'i Google'dan. Men haqimda ma'lumot jami 14 GB ekan. Mana shu ma'lumotni agarda sizni telefoningiz yoki boshqa bir uskunangiz Google accountga ulangan bo'lsa, yuklab olishingiz mumkin. Bu yana hammas, faqatgina bir qismi. Agarda sizning Google accountingiz telefoningizga ulangan bo'lsa va siz barcha so'rovlarga ruxsat beravergan bo'lsangiz, ana shu fayllar ichida va hattoki saytni o'zida yillar mobaynida qayerlarga borganingiz ko'rinib turadi. Shundoq xaritada nuqtami nuqta bo'lib turadi. Undan tashqari esa Googleda nimalarni qidirgansiz, hattoki private rejimida qanaqa rasm olgansiz, qanaqa video olgansiz, hattoki telefoningizdan o'chirib yuborilgan media fayllar ham ana shu yerda saqlanadi. Shunga agarda siz Google Photo servisini ishlatgan bo'lsangiz, telefoningizdan o'chirib yuborilgan rasm va videolar
serverlardan o'chib ketgan degani emas. Muhim tarafi siz ovozli tarzda mikrofonni ishlatib nimadir qidirgan bo'lsangiz, "Hey Google" deb, ana shu gapirgan gaplaringiz ham MP3 ko'rinishda saqlanib qolgan. Endi o'ylab ko'ring, agarda siz gapirganingizda mikrofon ana shu gapingizni yozib olsa, demak hozir ham agarda siz nimalarnidir gapirsangiz, mikrofoningiz mana shu narsani eshitadi va qaysidir buyum haqida gapirsangiz, u sizga mana shu buyumga bog'liq reklamani chiqarib berishi mumkin. To'g'ri, faqatgina "Hey Google, nimadir-nimadirni top ber" deganingizda u sizni o'sha so'rovingizni MP3 ko'rinishda saqlab qoladi. Ammo agarda "Hey Google" demasangiz ham va shunda ochasiz-ki, etvorsangiz nimadir, u sizni eshitmayapti degani emas bu. Shunchaki yana shu gapingizni yozib qolmaydi, lekin eshitadi va ishlatadi. Davom etishimdan oldin eslatib o'tmoqchiman. Agarda mana shu video sizga qiziq bo'layotgan bo'lsa, unga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yib, uni do'stlaringizga yuborib qo'ysangiz, bu bizga katta yordam bo'lgan bo'lar edi. Mana shunaqa videolarni ko'proq chiqarib turamiz. Va yana bitta iltimos bor. Izohlarda mana shu video haqida fikr bildirib keting. Qanaqa olingan video sizga yoqdimi, yoqmadimi sifati, yangi ma'lumot oldingizmi, olmadingizmi, yoki masalan men hozir aytayotgan fikrlarga siz qo'shilmasangiz yoki qaytangi qo'shimcha qilmoqchi bo'lsangiz, albatta bu narsalarni ham yozib ketinglar. Xullas, davom etamiz. Eng qiziq tarafi nimada bilasizlarmi? Google hamma telefoningizda, Android telefoningizda qilayotgan harakatlaringizni yozib ketadi. Instagramga kirdingizmi, Telegramga kirdingizmi yoki brauzerda nimadir qidirdingizmi, nechida qidirdingiz, qachon qidirdingiz, minut-minutigacha hammasi yozilgan bo'ladi. Va agarda qaysidir ilova ijtimoiy tarmoqniki bo'lsa, yonida havola paydo bo'lishi mumkin. Ana shu havolaga bossangiz, siz mana shu ijtimoiy tarmoqda kim bilan gaplashganingiz ham chiqib keladi, ya'ni ana shu odamni profili chiqib keladi. Masalan, veb-saytlar ham siz ularni saytida qanaqa harakat qilayotganingizni shunda ular sizni ekraningizga qarab turganday aniq ko'rib turishadi. Qayoqgacha bordingiz, qaysi bo'limga kirdingiz, nimani bostingiz, necha marta bostingiz, hamma narsani ko'rib turishadi veb-saytlar. Google ham sizni telefoningizda shu kabi ishlaydi. Barcha harakatlaringizni monitoring qilib turadi. Va bilasizlarmi, mana shunaqa ma'lumotlaringizni telefoningizda nafaqat Google, boshqa bepul ilovalar ham yig'ib turadi. Masalan, taksi chaqirish ilovalari yoki o'yinlar, hattoki ob-havo ilovalari. Endi siz so'rashingiz mumkin, "Avlani haqqi bormi shunaqa qilgani?" Bor. Chunki siz ilovani ishlatish uchun uni birinchi marta ochganingizda mana bunga o'xshagan shartnomaga "men roziman" yoki "ruxsat beraman" deb tugmani bosasiz. U yerda ma'lumotlaringizni nega terayotganini sabablari ko'pincha mamnaqi. Masalan, servisni yaxshilatamiz ma'lumotlaringizni terib, yoki sizga moslashtirilgan reklamani chiqarib beramiz, yoki masalan, taksi chaqirib beradigan ilova albatta sizni turar joyingizni, ya'ni lokatsiyangizni bilib turish uchun ruxsatingizni so'raydi. Va to'g'risini aytsam, ko'pchilik kompaniyalar mana shu ma'lumotni sotishadi. Ayniqsa davlat organlariga masalan. Lekin ma'lumotlarni qanday qilib sotilinishi va ularni qanday qilib mana shu kompaniyalar ishlatishi haqida aytib o'tishimdan oldin sizlarga kompaniyalarning o'zida sizni nazorat qilish uchun qanaqa instrumentlari bor ekanligi haqida aytib beray. Masalan, O'zbekistondagi AI Group degan kompaniyada Smart Eye texnologiyasi bor. U nima qiladi? Odamlar ish joyida o'tirgan paytida ularning ismi, ish joyida qanchadan beri o'tirgani va qanchadan beri ular ish joyida yo'q ekanligi ko'rsatib turiladi. Agarda ishchi o'z joyini ish vaqtida tashlab ketsa, uning ma'lumotlari tizimda chiqib keladi va mana bunday dashboard orqali aynan qaysi payt joyida o'tirgan va o'tirmagan ekanligini ko'rish mumkin. Yokida Smart Eye texnologiyasi ta'lim muassasalarida studentlar o'qishga kelgani yoki kelmaganligini kamera orqali aniqlab oladi. Har bir studentni 100 dan tanib oladi va ism-familiyasi ham chiqib keladi. Undan tashqari esa mana shu AI Group kompaniyasining AccuVision degan texnologiyasi ham bor. Unga vabshe qoyil qolasiz hozir. U umuman odam ko'zi nimani ko'ra olsa va nimani aniqlay olsa, xuddi shu narsani qila oladi. Montajyorimizga mana shunaqa texnologiya bor ekanligi haqida aytib bergandi. Vuy, O'zbekistonda ham shunaqasi bormi deb qoldi. U haqida men hali yana xalroq aytib beraman, ammo agarda AI Groupning mana shu IT mahsulotlari bilan tanishib chiqmoqchi bo'lsangiz, ularning ma'lumotlarini videosida qoldirib ketganman. Endi qarang, telefoningizdan yig'ilgan ma'lumotlarni kompaniyalar sotishadi dedim-ku. Ko'chadan kelgan barcha odamlarga sotishmaydi. Buni amallash uchun aynan faqat shu bilan shug'ullanadigan va yuridik tomonlama hamma narsani top-toza qilib qo'yadigan kompaniyalar bor. Shu kompaniyalar ma'lumotni sotib olishadi va kerakli tashkilotlarga yoki davlatlarga kimga kerak bo'lsa, qanaqa usulda kerak bo'lsa, qanaqa ko'rinishda kerak bo'lsa, sotishadi. Lekin o'ylamang, ism-familiyangiz bilan agarda ma'lumotlarni sotganda
jinoyatga aylanib ketgan bo'lardi-ku, to'g'rimi? Konkretni haqqi yo'q bunaqa narsa uchun. Shuning uchun ularning sotadigan ma'lumoti faqatgina telefonlarning modeli, koordinatlari va qayerda qancha vaqt o'tkazganini tashkil qiladi. Ya'ni ismlarsiz, faqatgina mana shunaqa yuzsiz ma'lumotlar, raqamlar. Agarda qaysidir telefon qaysidir joyda vaqt o'tkazsa, ana o'sha joy xaritada nuqta bilan belgilanib qo'yadi. Agarda mana shu telefon qayerdadir juda ham ko'p vaqt o'tkazsa, u yerda juda ham ko'p nuqtalar to'planib turadi. Demak, agarda ism va shaxs ko'rinmasa, qanday qilib nazorat qiladi deb so'rashingiz mumkin. Mana qarang, bitta telefonni ma'lumotlarini olaylik. Egasi asosan mana bu ikkita joyda vaqtini o'tkazar ekan. Birinchi joyda asosan kunduzi, demak, u yerda mana shu shaxs ishlasa kerak. Mana bu joyda esa asosan kechasi, demak, uni uyi bo'lishi mumkin, chunki u yerda, demak, u uxlasa kerak. Yaqinlashtirsak, aynan qaysi uy ekanligi ham ko'rinib turadi. Odamning uyini aniqlab bo'lganingizdan keyin sal surishtirib, shaxsini ham bilib olish qiyin emas. Keyin shu odamni internetda topib, ishlash joyini ham aniqlab olish imkoniyati bo'ladi. Chunki ko'p odamlar qayerda ishlashini yozib qo'yishadi ijtimoiy tarmoqlarda. Keyin ana shu ishlash joyining manzilini haligi xaritadagi joy bilan solishtirasiz. Va voila, umuman notanish bo'lgan odamni shaxsini va qayerga borib yurishini bemalol kuzatish mumkin bo'ladi. Siz mana shu usulni bizning YouTube videoyimizda bilib oldingiz. Nazorat bilan jiddiy shug'ullanadigan odamlar allaqachon mana shu usulni biladi va qo'llaydi. O'shanga mana shu videoni oxirigacha ko'ring. Videoni oxirida ma'lumotlar bilan bo'lishmaslikni o'rgataman. Sizni kerak bo'lsa, istalgan joydan topib beradigan yana bitta usul bor. Gap shundaki, sizni klaviaturada yozayotgan tezligingiz bo'yicha ham shaxsingizni aniqlab olish mumkin. Har bir odamda o'z tezligi mavjud va agarda yangi telefon ishlatsangiz ham, internetni ishlatsangiz, klaviaturada yozgan tezligingiz bo'yicha sizni topib olish mumkin. Ha, ba'zilarda kayfiyatingiz o'zgarib, sekinroq yoki tezroq yozarsiz, ammo asosan bir xil tezlikda harflarni terasiz va baribir bu sizni sotib qo'yadi. Agarda yozish tezligingizni aniqlamoqchi bo'lsangiz, monkeytype.com saytiga kirib, yozish tezligingizni testdan o'tib aniqlab ko'rishingiz mumkin. Endi shu aytib bergan narsalarimdan keyin siz kameralarning sifati haqida ham o'ylanib qolasiz. Kinolardagi uzoqdan 100 ta odamlarni orasida bitta odamni uzoqdamda ko'rib olib aniqlab olish uchun kameralarning sifati yetarli darajadami? Ha, texnoshpazlar. Mana bu ko'chadagi kameradan olingan kadr. 4K sifatida. Hozir uni yaqinlashtirilishini ko'rasiz. Aytgancha, Instagramimizga ham obuna bo'lishingizdan chiqmasin. U yerda boshqa mavzularda har xil texnologiyalar va ilmiy ommabop mavzularda video qilib turamiz. Ko'rib turganingizdek, kamera orqali uzoqdan ham sizni aniqlab olish mumkin. Va aytgancha AccuVision haqida aytib beraman dedim-ku, O'zbekistonlik AI Group kompaniyasiniki. U qarang, nimalarni qila oladi. Agarda siz kafe egasi bo'la turib, ofitsiantlaringiz sizga bildirmay, sotilgan kofeni pulini o'ziga uxlatib olishni xohlamayotgan bo'lsangiz, AccuVision restoran ichida har bir kassir yoki ofitsiant nechta kofe chashkalarini sotganini ko'rib turadi va mijozlar ham kafeda qancha vaqt mobaynida o'tirganini ko'rsatib turadi. Yoki agarda siz zavodga mana shu texnologiyani o'rnatib qo'ysangiz, siz ishchilaringizni anu kaska va xavfsizlikka rioya beradigan kiyimni kiyib yuribdimi yoki yo'qmi nazorat qila olasiz va undan tashqari ularni ismi va ID raqami chiqib turadi. Agarda masalan ishchi mana shu kaskani kiyib yurmagan bo'lsa, tizim uni darrov qizil bilan belgilab qo'yadi va ma'lumotlarni chiqarib beradi sizga. Undan tashqari esa ishchilaringiz KPI-ni to'liq bajarayaptimi yoki yo'qmi, mana shu narsalarni ham nazorat qilib turishingiz mumkin. Har bir kelgan mijozga ID raqam beriladi va unga qancha uzoq vaqt mobaynida xizmat ko'rsatilgani ham yozilib ketadi. Bu orqali ishchilaringiz qancha tez ishlashini bilib olasiz. Yoki boshqa qobiliyatlari ham bor. Agarda siz do'konga AccuVision ni o'rnatib qo'ysangiz, u tokchalardagi mahsulotlarni analiz qilib turadi. Har bir mahsulot o'z joyida turibdimi, qancha qolgan, tugab qolmaganmi va eng qizig'i do'koningizga kirgan mijozlarning jinsi va taxminiy yosh ham ko'rsatilib turadi. Agarda u odam jamg'armali loyiha bo'yicha bazangizga kiritilgan bo'lsa, aniq yoshi, shahri, ism sharifi hamda nimalarni xarid qilganning tarixi ham ko'rinib turadi. Qo'shimcha sifatda kassalardagi navbatlar qaysi birida cho'zilyapti, qaysi birida tez o'tyapti, shularni ham sizga ko'rsatib turadi. Va yana ishlatish usullari ko'p mana shu AI Groupning AccuVision va Smart Eye texnologiyalarini. Ularni o'zingizni vazifalaringiz uchun moslashtirib qo'ysangiz bo'ladi. Va qo'shimcha sifatda Trust ID degan IT mahsuloti ham bor ularni.
u odamni pasport bo'yicha aniqlashtirib oladi. Ya'ni mana shu pasport rostdan ham mana shu odamnikimi va pasport qalbaki emasmi, mana shu narsalarni aniqlashtirib beradi. Undan tashqari esa Trust ID shaxsni masofadan verifikatsiya qila oladi va firibgarlar sizni nomingizdan faqatgina rasmingizni ko'rsatib ish qila olmaydi. AI Group bilan bog'lanish uchun ma'lumotlarni video ostida qoldirib ketganman, aytganimdek, va agarda qiziqib ular bilan bog'lansangiz, Texnopofdan ko'rib kelganmiz deyish esingizdan chiqmasin. Odamlarni qayerda bekitmasdan nazorat qilishadi, bilasizlarmi? Xitoyda. Birinchidan ularning buyuk firewall bilan qoplangan va butun dunyodan ularni ajratib turadigan o'zini interneti bor. Google u yerda ishlamaydi, Instagram ishlamaydi, hammasi VPN orqali. Xitoyda yashagan paytimda adashmasam, hattoki Telegramni ham VPN orqali ishlatar edik. Ularni o'zini YouTube, o'zini Instagrami, o'zini TikTok'i va o'zini Telegramga o'xshagan messenjeri bor. Faqat xitoyliklar uchun. Messenjerning nomi WeChat va ana shu WeChatning ichida barcha xizmatlar mavjud. Uni ichida yozishasiz, pul o'tkazasiz, yangiliklarni o'qiysiz, kontentni iste'mol qilasiz. Butun Xitoy ishlatadi shu ilovani va ular hammasi nazorat ostida. Xitoyda nazorat shunchalik kuchliki, ularda hattoki fuqarolar uchun kredit sistemasi kiritilgan. Ya'ni ballar. Har bir fuqaroga davlat ball beradi, baho beradi. Bu o'zgacha baholash tizimi. Agarda siz yaxshi o'qisangiz, yaxshi ishlasangiz, soliqlarni vaqtida to'lasangiz va turli xil jamiyatga foydalarni tekkizsangiz, sizni ballingiz oshadi va shunga qarab sizga har xil foyda tegishi mumkin. Turli xil skidkalar yoki masalan kreditni pastroq foiz bilan berishadi, har xil joylarga qo'yib sizni va hokazo. Agarda siz mabodo qonunni buzgan bo'lsangiz yoki soliqlarni to'lamay yurgan bo'lsangiz, xullas, xulq-atvoringiz agarda yomon bo'lsa, sizni ballaringiz tushadi va shunaqa darajada tushadiki, sizni hattoki ba'zi restoranlarga qo'yishmaydi, bankda kredit berishmaydi va hattoki boshqa odamlar ham sekin-sekin muloqotni siz bilan yo'q qilishni boshlaydi, chunki sizni ballaringiz ularni balliga ta'sir qiladi deb qo'rqishadi. G'irt futuristik antiutopiya. Agarda siz xorijdan kelgan odam bo'lsangiz, bu sizga bilinmasligi mumkin, chunki siz u yerda yashamaysiz. Ammo Xitoylar bilan gaplashsangiz, shunda bilinib turadi, ularning xulq-atvori boshqacha ekanligi. Bunga sabab davlat tomonidan mana shunaqa yuritiladigan loyihalar va nazorat bo'lishi mumkin. Endi mana shu ma'lumot ketib qolishidan qanday qilib himoyalanish mumkin ekanligini sizlarga sal-pal o'rgatsam. Birinchidan joylashishingiz ovoz va rasmlar bilan Google bilan bo'lishmasligingiz mumkin. Bu uchun Google account sozlamalariga kirib, har birini yonida tugmani o'chirib chiqasiz. Chunki ba'zilarda juda ham noaniq va har xil talqin qilinishi mumkin bo'lgan shartlar chiqib keladi mana shu shartnomada. Siz ularni o'qimaysiz va shunga ular ko'pincha ochiqchasiga qo'rqmasdan mana shu shartlarni yozib qo'yaverishadi. O'qimaydi-ku deb. Uchinchidan bepul VPN ishlatmang. Ular ko'pincha sizni internet orqali ularni serverlarga ketayotgan ma'lumotlaringizni sotishadi. Aytgancha VPN qanday ishlashi haqida bilib olmoqchi bo'lsangiz, u haqida ham video qilganmiz, tepadagi havolaga bosib ko'rsanglar bo'ladi. Shunaqa gaplar texnoshpazlar. Ha, aytishingiz mumkin. Aman baribir hech qanaqa jinoyatkorona yoki yomon narsalarni qilmayman-ku. Nazorat qilaversa qilavermaydimi deb aytishingiz mumkin. Ammo yana bir marta o'ylanib ko'ring. Bu axir sizning shaxsiy ma'lumotlaringiz-ku. Hech kim bilishi kerak bo'lmagan ma'lumotlaringiz. Sizniki, oilangizniki, bolalaringizniki. Mavzu bo'yicha agarda qaysidir savollaringiz yoki fikrlaringiz bor bo'lsa, to'liq qana kattagina qilib yozib ketaveringlar, biz ularga javob bergani harakat qilamiz. Siz esa Technoplov kanalida edingiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Backstage. Man Sadul Abdullayevman, Faris Boss. Yo. Taqillataman telefonni. Aslida ochiq manbalarda faqatgina mana shu botlar mayli, guruhdagi narsalarni o'qiyversin, to'g'rimi? Bu ochiq manbalarda ko'pincha faqatgina Telegram botlar guruhlarni o'qiy olish haqida ma'lumot bor. Shaxsiy videoga layk bosib, uni do'stlaringizga yuborib qo'ysangiz, juda ham xursand bo'lar bu. Va yana bitta iltimos bor. Mana shu video haqida qandaydir fikr bildiring. Ya'ni o'yinlar, taksi ilovasi, ob-havo, undan tashqari esa Trust ID sizning shaxsingizni distansion ko'rinishda
masofaviy ko'rinishda masofadan. Siz esa Texnoplov kanal deyingiz.